Takror va takror aytaman, korrupsiya davlat taraqqiyotiga to'siq bo'ladigan, adolat va qonun ustuvorligini izdan chiqarayotgan, jamiyatda ishonch muhitini zaiflashadigan eng jiddiy tahdiddir. Korrupsiyaga yo'l qo'yish esa islohotlarimizga xiyonat desak, bu to'g'ri bo'ladi. Xiyonat korrupsiya bilan, agar biz korrupsiyaga yo'l qo'ysak. Bu illatga qarshi kurashish bo'yicha 2026-yilda favqulodda holat e'lon qilamiz. 26-yil mana shu masalaga favqulodda holat korrupsiyaga qarshi e'lon qilmasak, mana aytgan raqamlarga erisha olmaymiz. Dunyo hamjamiyati bizga inonish, ishonishni sekinlashtiradi. Yana bir marta mana shuni aytyapman. Barcha idoralar compliance va korrupsiyaga qarshi ishchi nazorat mas'ul o'rinbosarlari yangidan lavozimi joriy etiladi. Hisob palatasining vakili faoliyati yo'lga qo'yiladi. Har bir idoraga kirib boraman. Qanday og'ir bo'lmasa ham har bir idoraga kirib, ko'zimizni moshtak ochib, kimgadir yoqmasa ham aytamiz bu gaplarni. Tizimimiz ancha eskirib qoldi. Shuning uchun yangi tizim joriy qilamiz mana shu korrupsiyaga qarshi. Ushbu rahbarlar, bu man qo'ygan mana shu yangi tizim yaratayotgan rahbarlar tizimdagi nopoq shaxslarni aniqlash, shuningdek byudjet mablag'larini talon-taroj qilish va mansabni suiiste'mol qilish holatlari oldini olish bo'yicha ta'sirchan nazoratga o'tadi va prezident oldida hisobot beradi. Ana shu bu yil favqulodda tizimda yangi qonunlarni ishlab chiqarishda, yangi tizimimizni g'ovligini inobatga olib, mana shu yana bir marta islohotlarimizga xiyonatligini inobatga olib yangi tizim joriy qilyapmiz. Davlatning har bir so'm mablag'i resursi bo'yicha shaxsiy javobgarlik kuchaytiriladi. Lavozimim, unvonim menga hech kim tegmaydi deganlar adashadi O'zbekistonda. Adashadi. Qonun oldida hamma teng. Ichki ishlar, prokuratura, soliq, bojxona, moliya, bank, yirik davlat kompaniyalari, vazirlar va hokimlar, bir so'z bilan aytganda bironta idora va tashkilot nazoratda chetda qolmaydi. Compliance xizmatining faoliyatiga to'sqinlik qilganlar korrupsiyaga sherik deb ko'riladi. Ana shuni bilinglar. Bu yangi tizim, majbur bo'ldim bu tizimni joriy qilishga. Qulog'imga ko'p gaplar kelyapti. Bu deb baholanadi va javobgarlik shunga mos bo'ladi. Prezident administratsiyasi compliance xizmati bu tizimning 1-yanvardan boshlab barcha davlat idoralari va tashkilotlariga ishga tushirilib, jilovni mahkam qo'lga olsin. Mansabidan qat'iy nazar poraxo'rlik va suiiste'molchilikka bo'yicha har bir holat yuzasidan prezident administratsiya compliance xizmati shaxsan menga axborot qiladi. Hech kimga bo'ysunmaydi. Ana shuni bilinglar.